Bir alkash ichkilikni tashlabdi. Joniga tegibdi endi, bir umr ichgan. La'nat bo'lsin senga debdi. Sanga ichib bir sariq chaqalik obro'yim qolmadi. Mahallada bir tiyinman, hech kim na katta na kichik hurmat qilmaydi. Hamma meni alkash deb ko'rsatadi. Xotindan ajrab bo'ldim, ishdan haydalib bo'ldim, sog'liqdan ayrildim. La'nat bo'lsin senga, tashadim. Erkak emasman agar cheksam, so'z beraman deb o'ziga so'z beribdi. Kechki payt u ko'chadan kirib kelar ekan mahallasiga, uyiga qarab kirib kelar ekan. Mahallada vino, vodka do'kon bor ekanda. O'ziga o'zi aytar ekan: "Oy, sen erkaksan, sen so'z berding. Erkak so'zida turish kerak. Ichmayman dedingmi? Deding. Tashadim dedingmi? Deding. Endi ichmasliging kerak" deb shundoq do'konni oldidan o'tar ekan. Qadami yo'lda, xayoli do'konda. 30 metr o'tar ekanda to'xtab, ha, san so'zingni ustidan chiqding, bergan va'dangni uddalading. Endi.